Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, sizlarni yangidan yangi video roliklarimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Farg'onani Quva tumanidan bo'ladi. Quvani Pashti sentrog'ida 2024 yil 13 aprel hafta kuniga shanba kuninglar xayrli, barakatli, umringlarga, xonadoningizga, chorvalaringizga baraka tilagan holda biz yana bir yerda adashmasak bir hafta bo'ludi. Bir hafta oldu, boğazlarda çıkarken edeyik, sigillerde çıkarken edeyik, bu da oldu. Bu sefer efendim, vapsi dahşet buladı. Videonun köpçülükle ulaşasılar. Like basıyız kanalımıza, abone bulma gelin, abone bulasılar. Karaptırlar. Bu insanın da hemen sigil. Salam aleyküm, dönem aleyküm. Merhaba, yaksımısınız, tüzümüsünüz, çerçeve. Abone açılar, yaksımısınız, tüzümüsünüz, çerçeve. Hadi, abone açılar yetkisi verdiniz. Yetkisi verdim, kudaya şükür ki bana rahmetli açıcı soğuk içi yaptı ki. Hali ki maalesef, öz hapıp bu mazal, öz zimalı sketi kaldı. Aşı maalesef zor, mehri çıkı kaldı. Bilen ilk o sigirdi, cüpü oldu. Ha, cüpü oldu mu? Olaz novos iki günlüğü dedi mi? O şiki onu cüpü oldu, bitti oradan Samarkand'daki oldu, rahmetli soğuk içi yaptı oldu. Uzayıp görürken olsa gereği benimce. Sizin ne mezeken? Abone sizdeki ha. Lek aşmalıyız böyle şeyde var bire. Mekhris çöz. Ha, bir mesele o zaman bir de üzeri türken molda ben. Ha, molda ki kendiniz. Onu her yıl novos bire, novos bire de gelsin. Boldu ki bu yan özüm oldu, soğuk bir çek ya. O şey yapar ki her zaman gidiyor. Yakşı insanlar olsa, yakşı bölge oradan yine veri oramız. Dastafya hizmetini dikkat edin. Dastafya hizmeti ki Özbekistan böyle veri oramız. Hanım kareyler, bu mu? Vadi boyla. Merdi bu mu? Merdi bu mu? Yorup çıkaydı yanı bu mu? Devre ki. Ben aşı bola buladı. Hakkı vadi boyla, keliş posayı Samarkan geçe, Bukhara geçe değil miydi? Uylanmazsan sağlık. Fakat yakşı insan bu ise. Yakşı insanlar. Yakşı insanlar da mı? Yakşı mallar. Yakşı insanlar geçse kursan bulam. Kaçından başladı onlar? Başlıyor ya ki bundan mı bundan mı? Monusa ki Toxtat biri, toxtat biri. Nomerda aytdim da bitib eshitdi qiziqib qolsa. Nomerda 93lik. 93lik. 152. 0022. 0022. Telegram, WhatsApp yo'q. WhatsApp yo'q, Telegram bor. Endi hali sirda aytdim o'zingiz. Bunisini aka egasi 1,5 oylik aniq bo'g'ozi berdi. Endi aytib qo'yish kerak. Misol oladigan odamga aytib qo'yishim kerakda baribir. To'g'ri, to'g'ri. 1,5 oylik aniq bo'g'oz 40-inchida qochadi molim. Bu safar 40-inchida qochmay qoldi. 40-inchida qochadi. Bu safar 40-inchida qochmay qoldi. Ichga kech olib qoldirdi. Mana u 3 oylik aka. Bo'za, korobka. 3 oylik. Mani qonida xudo xolasa 1,5 oylik yaxshi inson bo'lsa, egasi oladigan odam. Xudo xolasa 3 ta mol olyapti. 3 bosh. 2 ta emas, 2 ta emas. Lekin 3 ta ekan deb tur, 2 tani pulini aytasiz. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Ketdik. Monochi. Bunisi aka bu haligi o'zim uyimda sog'uvchi aka molimga o'xshab, o'zim bundan oldingi bolasida, bolasi novosida olganimda 40 chiqdi olganimda. 40 chiqdi. Enasini yana qo'yib qo'yganman Xudoga shukr. Xudoga shukr mana bu qunachini tug'ib berdi. Aha. Qunachin ham zo'r bo'lsa yaqinda. Oyoq qo'li uzun. Oyoq qo'li uzun nima ekan? Ustor tig'doridan ekanda. Nechta sog'ib ichgansiz? Endi siz nechta bo'ldi bolaga? Bolaga bugun 2-chi sutka. 2-chi sutka. 12 litr sog'di minimal. Agar yaxshi qaragan ko'rim 13 ta ham berdi. Ha, siz 12 taga beraverasiz. Bexijolat, to'g'rimi? Beraveraman. Lekin hozir bugun mana 2-chi sutka mana hali baylaqqa chiqqan yo'q. Baylab qo'ydim boya. Hali yurgan yo'q, yurishni bilmaydi arg'amchida. U olg'i yuribdi, 5-6 man hali sog'ayapman, lekin haligi dadir 12 litrga chiqqan yo'q. Faqat oladigan odam jicha sabr qilib, 1-2 kun. Sal mehr bersa aka, 12 litrdan ham xudo xolasa suti oshadi bu safar. Chunki oldingi bolasida berganda menda 12 litr. Endi buni ustida sekin-sekin qo'shiladi-ku, mol ochilgan. To'g'ri, to'g'ri. 3-chi bolasi. O'zi ham o'ta gazli narsa ekan, ha? O'ta ham. Tutelarni ham olib qo'yaymi, tutelar qarang. Aka, ishani menda yosh bola bormi? Yosh bola kelib ushlasa ham nima qilyapsan deb qo'ymaydi. Ha, o'zi ko'rinib turibdi. Oyog'i shunday bo'lgan joyda qattiq bo'ldi. Xunajingacha dumini ham ko'tarib beryapti. Nima qilyapsan deb qo'ymaydi aka. O'ta yuvoshda. Stolchani qo'yib olib, sog'ora stolcha bor. Mana shu stolchasi bor. Ana stolchasi ham bor edigan shu yerda. Hozir istaganda lappay topilmaydi dedi. Bo'laverdi. Munishchi. Bunisi 3-chi bolasi aka bu. 3-chi bolasi. Rasa yo'llar ochib sut berishga kelgan. Sut berishga rasa ochilgan mollar. Sutga degan odamlar olsa aka. Aha. Ammo bunisi o'ta ham bo'lakcha. Yo'q. O'ta ham bo'lakcha. Tutaylarni ham qarang aka. Tutaylari ham oq yelin oq tutaylarda. Qilta aytib qo'ymaydi. Nima qilyapsan demaydi aka. Bu Doniyorbek bitta mana shunaqa yetalasak bo'laveradimi keyin ozginadan sog'ib ko'rsatamiz. Bo'laveradimi? Ha, bo'ldi aka. Bismillahir rahmonir rahim. Xudo xolasa yo'lida qilib beryapti. Dastavkasini ham bor, bomba qilib aytyapti. Nimaga desanglar, dastavkani hamma kelishamiz deyapti. Bu bola qiziqi yo'q deyapti. O'nakda viloyat bo'lsa, o'nakda viloyatga mendan deyapti. Faqat yaxshi insonlarga. Ana, faqat yaxshi. O'tkazaman ham aytdimi? Ana shu ikkov molni Samarqandga olishdi aka. Qo'shrabot degan joy ekan. Qo'shrabot degan joyga jo'natdim.
İki onu aldı, kelishdik. Aka dastlab qana bo'ladi? Do'di, aka yaxshi inson ekansiz deb. Jo'natib yuboraman o'zim dedim. Pulni kartana tashlab berdim, molni videoga syomka qilib yuklayotganim. Olib jo'natib yubordim. Bo'ldi. Xursan? Ha, xursan. Mol yetib bordi. Yetib boradi. Egasi menga video yozib qilib, telefon qilib, "Mana uka, mol yetib keldi" deb video yozib telefon qilib, Telegramda ko'rsatib qo'ydi. Uka, rahmat. Kechagina telefonga sog'i yetib. Buni kim olsa, xuddi mana shunaqa yuklayotganda Doniyor bey ukamiz sizga vizib qilib tasha beradi, qabul qilib olasiz. Iyadan siz ham olgansiz, lekin buzaydan chandirlik zo'riy degani. Aka buzaygan zotda. Aslida. Beldi qaray. Beldi jonivor. U tutayni qaray buzaydi. U qaray kichinaligini. Xudo xolasa. Bo'ldi. Bu 3 oylik dedik. 1,5 oy bo'g'oz. Bo'g'oz. Xudo xolasa yana bir oydan keyin tekshirtirsa aka, bo'g'oz akam ukam rahmat telefon qilsin menga oyoqdan. Gap yo'q. Qaray. Buni chiqdi. Chiqdi aka. Men hozir men 3-4 kun sog'ib ichdim. 10 ta yaqin keldimi? Yaqinda keldimi? 15 kun bo'ldi da sog'ganimga. Aha, bo'ldi mana. Ko'rdinglar, mana kelganini kelgan dedi. O'zimni molimi, o'zimni. O'zimni ochib sotaveraman aka. Nimaga oladigan qiziqsa aka, molda nuqsoni bo'lsa ham, qiziqqan odam, yurak chizatgan odam olaveradi nuqsoniga qaramay, ko'ziga ko'rinmaydi nuqson. Hech qanaqa to'g'ri, lekin molning haqiqiy 4 son beradigan ko'rinib turibdi oqda. Chandilli mol ko'rinib turibdi, labsha bo'lib turibdi. Aka buni Doniyor xon. Sutimi? Suti 11 ta 10 ta sog'ayapman. 10 taga bering, sizdan nima gap bo'laveradi? Agar yaxshi qarasak, 10 tadan ham oshiq beradi. Lekin bitta tomoni yiyishi bor-ku. Ey, nimani bo'lsa yerkan aka? Endi hali jo'q qo'pol qilib gapirmay, nimani bo'lsa yerkan? Yo'q, ishtahasi zo'r bo'lsa yeydigan mol suti beraveradi. Ertini ham qarang, bu molni qaymog'i ham yog'li ekan deb o'ylayman, suti ham yog'li ekan deb o'ylayman. Nimaga? Bu bo'zaydi qarang. Bo'zaydi. Xolasa. Bitta bunga yapishtirib pul ayting. Orzon aytasiz-ku, sizni klientingiz xudo xolasa bir haftada bir marta chiqarib turibsiz, klientingiz ko'payyapti. Olgan odamlar hammasi xursand bo'lib duo qilib yotishdi. Yana duo olishni xohlasangiz, orzonroq ayting. Aka buni qarang, bitta musofirdagilarni ham o'ylab gapiring. Ko'proq musofirdagilar olyapsa, bizni ham sana qilib qo'ying deb, ashlarni ham o'ylab orzonroq aytavering. Musofirlar bu so'rasa, qayerdan bo'lsa, orzonroq bering. Bo'laveradimi? O'tkazapman ham orzon. Yo, orzon berdi, endi musofirdan qilsa, maylimi? Shular Yildor aka bizni haqqimizga ana qilib qo'ysan, duo qilib qo'yamiz deydi. Orzonroq jicha xiylanib pul topayotgan bo'lsa, shuning uchun bitta yopishtirib ayting musofirlar uchun. Aka, buni bozordan ko'ra 1 million, 1.5 million orzon aytaveraman. Bozorga olsam aka 19 million, 19 million naq aytaman o'zim. Mayli aka, siz o'sha gapni gapirdingiz. 17.5 million naq aytaman aka. Dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida. Bo'ldi gapi. 17.5 million. Lekin siz so'ramayapman aka. Siz aytganingiz uchun. Yo, yo, bo'ldi, so'ramayman. So'ramayman. Dastavkasi ichida O'zbekiston bo'ylab. 17.5 qaychi yo'q. Qaychi yo'q. Dastavkasi ichida 17.5 million so'mdan yana jicha tushib beraman. Dastavkasi ichida jo'natib o'g'raman. Bo'ldi gapi yo'q. Bo'laveradi, lekin qaychi yo'q. Ashi narx 17.5. Bo'laveradi. 17.5 million dastavkasi ichida jo'natib o'g'raman. Keyin dastavkani qo'shib qo'ymaysiz. Yo'q, qo'shmayman. Dastavkasi ichida yaxshi insonlar bo'lsa. Bo'ldi, qarang. 17 yana yaxshi narx aytdi, juda tortishim kelmayapti. Bitta tortsammi? Yomon qizdiryapti. Bitta qarang, javob. Yo, to'xta. Yomon qizdiryapti. Bo'pti, xullas, kana nima kelsa kelsa. Dastavkasi ichida qildingiz. Unisi degan gap yo'q, dastavkasi. 500 ming tushasiz. 17, 17. Aka, bozorga olsan, bozorda o'zi syomka qilib yursa, shumollar nechta pulni aytadi? Vijdonan aytadi. Ey, bo'pti, klient bo'lishga, ular bozor, bozor. Bozorda 17 aytgansiz, qanaqa mol olar? Undan uyda ishonadi, to'g'rimi? To'g'ri. Hali bozorda otang bozor, onang bozor deyapti, lekin har xil mol chiqyapti-da. Hammasi hozir qoziq bo'lib ketgan. To'g'risida, bitta mol chiqadi, dehqonman deydi, boshqasi ushatibdi, ana shunaqa bo'lib ketgan. Men bozordan tavsiya qilmayman. Aka, mayli, yaxshi insonlar olsa. 500 ming tushadi. 200 ming tushib beraman. Yo'q, 500 ming tushadi. Aka, O'zbekiston bo'ylab qilib beraman deyapman. Vodiy bo'ylab demayapman. Ha, bo'pti, gap yo'q. Lekin O'zbekiston dastavkasini kelishamiz degan 500 tushasiz siz. Ha, bo'laveradi. Bo'laveradi? Aka, o'zim ham o'ylayapman. Olarman deb o'ylayapman. Sizni obunachilaringiz ertaga ozayib ketmasin, siz ham o'ylayapman. Gap yo'q, zo'r bo'ldi. 200 ming tashadiz. Tushib beraman aka, hammasiga. 17 million 300 ga qoldim. Bor baraka qayerga bo'lsa, vodiyga, bo'lsa ham voqaga bo'lsa. Lekin kim olsa mazza qilib sog'ib ichadi. 3 bosh, 1 bosh emas, 2 bosh emas, 3 bosh. Ularni ayting, uzun uzun. Sog'inglar, keyin ko'ramiz. Gap isboti bilan bo'lsa. Sog'amiz? Sog'ib ko'rsatib beraman, to'rov apparatlarni ko'rsatib beraman. Lekin haqiqiy chandirlik mol. Lekin yo'ldan hatto o'zi asli tortishmasidim. To'g'risini aytsam-da, tortishmasidim. Bir dastavkasi bepul degani uchun shuning uchun tortishyapti. Sizni tortishingizni bilganimda ekanman. Aha.
Başkaca ne haydarın? 18 milyon dedim 17 yarım mayla kadar. Ben özü tartışmıyorum. Çünkü mal silerdik de. Lekin mal gegepliyor. Siz böyle uğrayın da. Arkasından bir tek röset koyu mal aldık. Öreyler. Çiğneme diye yaptı. Sokkanda çüşkende köreyle kegin silerle yaklaşanız. Bolasını hayin. Bolasını hayin. Karayın. Novos. Novos'tan unuk da. Ha, özü köpçül bolası Novos. Hunacın bu ise nabarot enasının yanına şerif vurup tizra su çekersel koyup bu ise iki de mal sokattı. Hani ketti bunu ya. İki süt yapıyor bir açık. Bu bolası. Özünü mü alır? Yürüştü halini daha da gülüyor muydu ona? Ha bu deyindi bir nasa kılığımız deyindi iki süt yapıyor. Lekin ayak kuruyor ama uzun düştü ha bolası. Ha, ha. Özüydü onu yakşı verdi. Yakşı verdi. Özü körünüp durdu. Bunu süt diyem zor bir adı. Şimdi siz bilas su soğuk içkensiz körünüp durdu da. Boladan bile olsayan bol uğradı da. Ayak kuruyor uzun düşüyor. Hatta bunu 3-4 gün ya bir hafta 10 gün boyan yok yani. Bu molda et yapma. Bunun olduğunu bolası da yok. O yanımda bolasını yapamazdı. Riyan ne yaptı? Bu kari. Bana yeni yürüyüşte örgen yaptı kendi. Daha az. İlk günde, 3 günde bu ne? Şey, üşer vermeyesin. Üşer vermeyesin. Ha yok üşer. Otu üşeydi otu. Ha şimdi ayet tamam değil mi? Yaman bolacan eken ha? Ha. Hapçi bolacan eken. Onu kari. Bismillahirrahmanirrahim. Dımlanan yok hake. Uyuyan büyüyen dımlanganım yok. Ha yok. Dımlanganım yok. Çünkü keçpeye soğulgen, lakin yettelip soğulgen yok. Şuna atıp öyle. Saat bana net bol, 10 buldu mu? Az karayım ben. Kara 1 min tutuyor, 11 ge yakınlaşıyor. Ha, şu bana 3 saat oturttu dakika. 3 saat çöğen, saat oturup soğuluyordum payeti değil mi? Taylarım her şeyin içeri duruptu. Bana. Dımla yanım yok ama. Dımla yanım, ben soğuldu. Lakin bola canakken, rasa bola canakken de. Onu karayım. Bu da halası. Büyüm cahim dedi ki molda ki. Rasa hali bir, nasıl oladı? Molge yatmayken adam olsa ki. Aha, bak baklar hem tüm şunu tayin ediyoruz. Umurun ağır geçer Ahmet Ayet Ota. Daniel Kari, ne için sizce? Bolası mı? He. Bana şu üçüncü sütke. Üçüncü, iki sütke bu ya. Bola hınacı mı, namaz mı? Hınacı. Hınacı. Ben de tutturayım, bitti halı siz bilen. Bunu yiyorum, saldırlar şahımız, dağlarına ateyim. Değil ki, malı oraları kengirken de. Tutaydı, orası var mı? Nasıl malı? Kengir, süt köp bir işe anır. Hadi yapın, hake bu malı 40, 10 alınca bolası falan gelmeyi mazakalı soğuştu. Şunaka yumuşu. Ne makale yapsan da koymuyordu en zor tamamen, ne makale yapsan da ayımda da koymuyordu. Bunu yamçı, telefon numarı zaten ne bitti? 93'lük. 93'lük. 152. 152. 0022. 0022. Manzilimiz Farg'onaning Quvasida, Quvaning sentrida deyarli. Keseklar lakasida tashab beradi. Xudo xolasa hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Dastlabki xizmatini o'ylamanglar. Dastlabki xizmatini. Bitta narsani sezyapsizmi aka? Biyada bo'lyapti. Bitta narsani sezyapsizmi? Ha, ayting. Sezganingiz yo'qmi? Ayting. Bolasini qarang aka, sutga to'y quvvoliq to'yib yurganini isboti mana aka, em vormayapti. Ko'ryapsizmi? Yo'q, yo'q, bildim uni. Uni em vorgan yo'q. Boshqa mol bo'zaylardi, mana ipini uzaman, buqilaman, buqilaman deyapti. Bilmaganim yo'q-da aka, bolasi 2 soat bo'ldi baylab qo'yganmi aka. Bo'ldi. Toniyor qori, hamma yo'g'ini aytdik, nomerda aytdik. Lekin hammasidan qiziqib pul qolyapti. Bitta gapiring. Narxinimi? Ha, narxini. Gapiring-da odamlarga shu narx qiziqda, lekin oyoqlari ham o'ta baquvvat, tig'dor sutoligi ko'rinib turibdi. Gapiring. Semizligi ham yaxshi, semizligi ham. Eti zo'r, eti zo'r. Etini ham yo'qotmagan. Ko'p mollar bilasiz, tuqqandan keyin etini yo'qotib qo'yadi. O'zi 1 kun 2 kunda sirasi bilan. Lekin eti zo'r, tug'magan. Yeyishi zo'rda aka. Ona qo'yan sutni ham yo'qra. Ayting. Narxini aka 17,5 milliondan qaytaylik, bunga ham 17. Ashi gap, yaxshi insonlarga O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beraman. Yaxshi insonlar. Yana 17 ham yaxshi aytyapsiz, zo'r narx aytyapsiz. Bozorga qaraganda arzon aytyapman mana. Aytyapsiz, aytyapsiz. Yo'q, men bozorga solishtirmayman. Mol bilan molni taqqos. Bo'pti, bunga ham jicha xayringiz bordi unga o'sha. Undan 200 ming tushdingizmi? Endi bundan 500 ming desa, narxlar kelishayotganga o'xshab qoladi. To'g'risida? Mol sizniki pulingiz. Bunga ham 200 ming tushib beravering. 200 ming? Ha. Bo'ldi aka. Bo'laveradi. Gap, gap, gap. Endi 500 ming qilsa hali kelishib qolgan, anaqa bizda unaqa menda bo'lmaydi. Bori, bori. Yo'g'i, yo'g'i. Mol sizniki, to'g'rimi-ki? Bularniki. Xudo xolasa bunga ham 200 ming tushdi. Yana undan ham tushib beraman. Yana tushib beraman. Endi aytib olsaydi, telefonni yoniga kelib eshitib qoldingiz. Yana tushib beradi. Dastlabki xizmat. Yana dastlabki ham qilib beraman. Dastlabkasi qilib beradi. Bunaqa bola bor, tilloga teng bola bo'lib ketdi. Bunday ko'ryapman-da videodamda YouTube'ga chiqarishyapti. Vodiy bo'ylab dastlabkamiz bepul. Samarqand Buxorogacha kelishamiz, o'qilamiz, o'qiramiz. Keragi yo'q aka. Bo'ladigan narsa bo'lsin, tirs-tirs bo'lsin. Mana, otasiga rahmat deb. O'zbekiston bo'ylab qilib bersin. Otasiga rahmat deb qo'yasiz. Ha, o'zi bo'zayib boshladi-ku. Yana ertaga qiyin bo'lib qoladi-ku, o'shashi. Xudo xolasa, bo'ldi, olib kiraveramiz. Lekin bo'zayib boshladi, quyoshga chiqdi, o'qarim qara. Ha, joning sog' bo'lger. Ha, xudo xolasa, ertaga seni birov ushlay olmaydi, keyin yuraverasan.
mazza qilib. Buni ham baylaymiz. Hozir bolasini olib kelasiz. Mana endi boshladik. Baylab oladi. Hozir yedirishni boshlaydi. Men ko'ramiz. To'rtta apparatini sog'ib ko'rsatib ber, lekin mashin bolam. Narigini chandirini ko'rdingmi? Buniki nima o'g'ri? Mana dimlanmagan. Gap sifati bilan bo'lsin bizda. Jonli bo'ladi bizda. Biz fanagrammatli nima qilmagan, o'rganmaganmiz. Otishlarni ham bitta ko'raylik-chi. Lekin narxlarda yaxshi aytdi-da. Bahosi zo'r aytdim. Agar mashin bo'l, men aytmayman narxini, boshqasini qo'lda bo'lganda qancha aytasiz uni 3 boshiga? 3 boshgami? Ha. Aytdim 19 million, 18 milliondan aytaman, deymi? Lekin men aytmoqchi edim, hech bo'lmasa 20 aytasiz-da. Hech bo'lmasa 20 aytasiz, to'g'rimi? Endi men iloji boricha aka, odam olarman deb ham o'ylab turish qolganda, chunki o'zim ham aka olaman-da baxt kelsa. Aha. O'zim ham vaqti kelsa mol olaman aka. O'shunda oldin o'zimni qo'yib turib, keyin ish qilaman. Bo'ldi gap, lekin yaxshi narx ayt, mana o'zingizlar jonli. Chiqali aytsadi, ish ham kuymasin, kabob ham kuymasin deyshadi-yu. Bismillah rahmon rahim. To'rttasini vozillar so'g'amiz, hozir ko'rasizlar o'zingizlar. Bismillah. Bu aka nimalari, yelalari uzun-uzun, mo'jizcha matta qaplari borligi uchun, hali 2 kunlik qaplari borligi uchun icha naqasi bor xolos ish. Endi hozir bo'zak to'lib, to'yib yuribdi-da, to'g'rimi? 2-3 kundan keyin ko'rasizlar. Xudo xolasa. Mana birinchi o'zimiz tarafdan boshladik-da. Shuni ko'ryapman, joni bor. Nomerimizni aytib keting. 93 152-00-22. Nomer ham zalatoy. Mol ham zalatoy. O'zi ham zalatoy bo'ladi. O'zi ham bo'shab ketdi ana. Mayli. Tarixiy yo'l ustasi edi. Ikkitasini sog'yapti. Sizlar uchun ko'rsatdim. Qo'yiq ekan, ha? Qo'yiqda aka, o'shuning uchun aytyapman-ku. Oldingi bolasi bilan olganman, qolib ketdi uyda. Uylar uchun sodir sizga sottirmaydi ekan. Bu mollarda. Ha, endi tug'di, iloji yo'q. Aka sotib Abrutan qilish kerak, to'g'ri. Ha, bo'sh qolib ketmaydi dedi-yu. Ha, mo'l bo'lsa qani. Endi skip qop. Ha, ya, joyli sog' bo'lsin. Bu qani nima qilyapsan deb qo'ymaydi aka. Bo'zi ham sog'mayapti, mushkir faqirga orqasidan. Qani, qani, eng bitta zo'r tomonini aytaymi? O't. Onali tarafga o'tdi. Qani, endi sog'ing. Ma'nan savolmayapti qani. Nima qilyapsan deb qo'ymaydi aka. Maladis, gap yo'q. Nay tarafidan ham tek turinglar. Maladis. Lekin bu o'zingiz molingizdan shu o'erinli bo'lib qo'rqmasdan gapiryapsiz-da. Nomdan sigir qilib, o'tdan aqigan uchun. Masalan, ular hali mana olgan molim aka 12-15 kun bo'ldi olganiga deb. Ochig'ini aytaveraman. Ochig'ini aytaman. Mana o'zini molini bo'lsa, o'ziniki kelgan bo'lsa, endi bu ham baribir o'ziniki bo'ldi. Hali chapidan ham sog'diradi, men o'ngidan sog'diraman deydi yo'llar. Orqadan ham sog'ib qo'ydingiz, bo'ladi. Mana qarang, mana. Yog'ini gapirmay, qiziqishadi. O'zlar. Oborib sog'ib ichib ko'rishavlar, yo'q. Bo'ldi gap, xudo xolasi. Yo'q, vabshe zo'q. Mana, prosta to'ra apparat. Uy, tehehe, o'n qarang, o'n qarang, o'n qarang. Yo'q, qo'yaman. O'zini enaqa bolasi emas. O'zini qarang. Lekin qo'shib qo'ysa ham bo'lar ekan, Doniyorbek. Endi mana u bolasi-yu. Yo'q, anunga yana bitta qo'shib qo'ysa bo'lar, to'rtta bo'lar ekan. Bir boshli bo'lib-a? Uy bilan, Alloh qoyil. Buni qarang. Juda yuvosh ekan sigillaringiz, ko'stemasiz. Shuning uchun aka ishonchli sinaqda deyapman-da. Hali bilasizmi, birargi mollar bolani tepadi, birovniki bo'lsa, to'g'rimi? Yo'q, men aql qaray ingillasin. Ha. Bola jonlik, mana unga ham qiziqdim momoli, sababi. Ana, bolasi tepyapti ana. Lekin gap yo'q. Joning sog' bo'lgin. Mash sigir ham zo'r ekan-da aka. Lekin hayron qoldim. Birargi mollar hali silab turadi, bir kun ekim o'rgatadi, to'g'risida. Buni qarang, jippagizi kelyapti, jik-tik-tik emiyapti. Ana agar mabodo qo'shkilar kelsa qo'shib qo'yinglar, qo'shkilar kelmasa sut kerak bo'lmasa-da. Ha, sut kerak bo'lmasa. Janda bo'zi yo'li qo'shib ko'ramiz. Buni ham bolasini ham qonni to'q ekan, janaqiga kelmayapti buni. Buni xolasi yidiradi aka, olgan odam xolasi yidirmaydi. Aha. Qiziqli bonuslari ham bor ekan. Mollarim aka bu safargilar bor-ku. O'tgan safargilarda ham damini beradi. Yo'q-a, biz o'tgan safargilarimiz o'zi vabshe dahshat edi. Uni ko'rgan edi, ko'rganlar, olganlar, akalarimiz ham bilib turibman. Eng qizig'i bor. Ulardan ham aka, ulardan ham dahshat qo'ydilar. Kerak toshda og'iri yo'q-da. Chunki sizlar Samarqanddan turib olib olasizlar, qaytda avtobus o'larkin bo'lsa, mashina o'larkin, qanaqa qilib jo'natarkin, qanaqa qilib olib kelaman ekan deb o'ylama. Hech ham o'ylamaysiz. Mana o'ylanadigan inson. Yoningizlarda, ekraningizlarda ko'rib turibsiz.
Bu molda aka, mollar to'g'risi 2 o'ni ham ertaman ham bergan bo'yimcha. Men ham bitta joyda to'y bor edi. Endi to'g'risi nasanda o'rta ham uylanyapti, o'shini to'yga ketib so'zlashdi aka, naqa qilib qolib ketib qoldi. Siz kelyapman dedingiz, aka men to'ydan o'taman dedimmi? To'g'ri aka, sizdan 3 yil oldin kirib ketdi ro'y. Ash mollarda ham qarab tunaq qo'ymasdi. Bir yer bilasizmi? Ishirib qonnini bilasizmi? Dimlab. Yo'q narsa bo'lmaydi. Jonli bo'ladi. Maturiyan sütü yöken de biz ahiyenin ahi söyle sütü duradı, sen bilir değil. Ege, mas ağaçlı bir medya adam oturup orada sokup uzun göz ayetler de mas ağaçlı bilerken ben de o ara. Bu da halası. O sütü ne? Gelin o sütü. Yağmur bu sütü yapıyor. Salondan çıkardı. Oy, maşını öte kök, maşını çarıyor. Oy, bu bolasını kalayım. Oy, maşını öte kök. Anlama deyip ben bolasını göreyim deyip ben o. Bolası zorluğundan bir orta buladı yok. Mana uni qarang, sari yo'di qarang, mana ko'ryapsizlar, o'g'iz bo'libdi. Ana uni ichida o'g'izi hozir. Mana shunaqa bo'lib turibdi. Buni qarang, bo'ldi, bo'ldi, yetadi. Bitta qo'qqanda sari saqlaydi. Qo'qqanda sari soqib kelaveradi. Faqir bo'lib qoladi. Turgisi kelyapti. Mashinangizni o'tdan ham qaymoq yo'q. Mashin oldi. Kema naqsa ham, boshqa molni ham olib kelib, ikki molinglar soqib, addinni qilib soqib ko'ringlar. Aka, egasi aytayapman u. Hojiga ketyapman ki, o'shuncha sotyapman. Bo'lmasa sotmasdim molimni. Deb rasatdan mo'p oldi. Eshdan chiqyapti, lekin aytdim, rozi bo'lavering, rozi bo'lmasa sizni ta'timga desam, uka mindan ming roziman, yaxshi kunga sotyapman. Ha bo'pti, sizni ham hissangiz qo'shilib qopti. Ki buni olganga ham kim olsa ham uni ham hissasi qo'shib qoladi, hoji tog'alarga zo'r bu mashinangizni qarang. O'tta dahshat berganda. Ko'ryapsizlarmi? Biz bularni faqirlar sog'sa yozib ekovini to'ldirib qo'yamiz. Biz uni aqmadik, video cho'zilib ketmasin deymiz. Faqat sizlarda iltimos ko'rganinglar uchun rozi bo'linglar. Like ko'proq bosasiz, kanalimizga obuna bo'lganlar, obuna bo'lib qo'ysangiz, biz juda ham Doniyorxon bitta nomerda ayting, keyin 93lik. 93lik. 152. 152. 0022. 0022. Telegram, WhatsApplari bor. Mollarimni bir hafta yeb ichishini, sog'lig'ini, yuvoshligini, kasal kusalini bemalol ko'rishib olaveradi. Bemalol ko'ngil to'q qilish uchun nimaga? Buni egasi ham tanish. Bu o'zimning uyimda sog'ib ichgan molim. Buni egasi ham mahallam o'zimni tanishim, yaqinim yolg'on gapirmaydi menga. Endi ana qonida xudo xolasi uch bosh. Agar bu mol naydan yo qanaqada chepi bo'lganini sizga bermasdi. To'g'rimi? To'g'ri. Keyin menga bergan taqdirda men ham sizni chaqirib YouTube'ga chiqarmasdim. Uyga adres ham uy joyim tayinda. Adreslarni aytib o'tib ketyapti. To'g'ri. Zo'r. Bozorga alay siz aytmasiz, o'tda turuvdik, qoziq ko'payib ketdi dedingiz-ku. Mana shunaqa, men haqiqatda aytaveraman-da, to'g'risi. Qoziq ko'payib ketdi, o'z mana bu moldagi aybi bo'lganda aka, bitta yasiga Shuhrat aka meni sotib bering degan bo'lar edim, nima? To'g'ri. Mana, mashina qilmadi, qilsa ham bo'laverasizda. Unaqa qilish kerak qolmadi. Halol pulini harom qilgisi kelmadi. Bo'ldi gap yo'q. Mana shu yerda tugatamiz endi video roliklarni.